Davlat rahbarining Andijon viloyatiga o'tgan yilgi tashrifi chog'ida Andijon tumani Hakan qishlog'ida trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish korxonasi tashkil etish loyihasi taqdim etilgan edi, deb xabar qilmoqda prezident matbuot xizmati. Milana Tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 7 milliard so'm o'z mablag'i va Aloqa bank viloyat filialidan olingan 2 milliard so'm kredit evaziga 3 qavatli bino rekonstruksiya qilinib, Turkiya va Xitoydan zamonaviy tikuv dastgohlari keltirib o'rnatildi. Bugungi kunda korxonada ayollar va bolalar uchun 20 turdan ortiq trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Mahsulotlarning asosiy qismi xorijga eksport qilinishi ko'zda tutilgan. Tumandagi 200 nafardan ortiq qishloq xotin-qizlari doimiy ish o'rniga ega bo'ldi. Davlat rahbari korxona faoliyati bilan tanishdi. Ishchi xodimlar bilan muloqot qildi. Sizlarning ko'zlaringizni ko'rib juda xursand bo'ldim. Qiz bolaning kulgusi, hayotdan roziligi, oilaning baxti, dedi Shavkat Mirziyoyev. Avvalroq prezident Shavkat Mirziyoyev Andijon viloyati misolida har bir oila tadbirkor dasturi konsepsiyasi bilan tanishganini ma'lum qilgan edi.